Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana shunday kursi, olti odamli stollar, mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar, nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Olti odamlisi 1 250 000dan beramiz, xudo xohlasa. Olti dona kursisi bo'ladi, yana ustlari 1 250 000 so'm. Xudo xohlasa, kelishib olib borib beramiz. Доставка si Xorazmga bor. Kursilari отдельный kerak bo'ladigan bo'lsa, kursilari ham отдельный beraveramiz. Donasini 130dan beramiz. Har xil rangda bor, xudo xohlasa, chiqarib ishlab beraveramiz. Misoli, мороженое ochasizmi, shashlikxonami, bir tortni anaqadi. Xudo xohlasa, заказ beraverasizlar. Minchik demir kursi desangiz, demir kursi ishlab beramiz. Ana уголок divan, kafe bar desangiz, undan ham taxlab beraveramiz. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa, ishlab beraveramiz. Заказ beraverasizlar. Nomerlarimiz 99lik 021 38 32. Telegramimiz ham bor, hammasi bor. Yana bir aytaman, 99lik 021 38 32. Xudo xohlasa, законный etib, sifatlatib tayyorlab beramiz. No mebel kerak bo'lgan bo'lsa. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar, shunchaki ustal kursilar ham taxlab beramiz. Xudo xohlasa. Necha dona desangiz, kelishamiz, заказ falon kunda, shu 10 kun, hafta заказ i katta kichikligini qarab taxlab beraveramiz, xudo xohlasa. Ana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, hammaga rahmat. Esa kanal obuna bo'ling, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Keyingi mebellarning bahosini bilib borasizlar. Bemalol obuna bo'lib qo'yaveringlar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ina Urganch, Urgancha ne degan yer bo'ladi? Do'rman. Do'rman degan yerine geldik. Xudo xohlasa. Stollari yaxshisidan qo'yib berdik. Ajoyib мрамор. Mo'kani ham yaxshisidan qo'yib qo'yibmiz. Shampun sodani, gel sodani hammasi bor. Quloqlar hammasi yaxshi, o'zi tortib ketadi. Millat tasadan vajam qo'yib berdilar, uni ham qo'yib berdik. Светлый кухонный bo'ldi bu. Nechik mebel kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Xudo xohlasa, ajoyib etib tayyorlab beramiz. Xorazm, Qoraqalpog'iston, Buxorocha. Shuhrat aka, nechik, ko'nglingiz o'ynadimi? O'ynadi, o'ynadi, zo'r. Gap yo'q. Xudomiz dard ko'rmasin. Siz sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat ishlaringizga. Siz ham bolalarimiz baxtini ko'rib o'tirgansiz. Esa hammangizga rahmat, sog' bo'linglar. Esa mebel yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, layk bosib qo'llab-quvvatlavringlar. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan hammasidan tayyorlab beramiz. Xudo xohlasa.